Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi rolikimiz Al Xorazmiy ko'chadamiz. Bu yandan kelsangiz Media Park, Bellissimo, bu yanimiz Онкологический. To'g'ri o'tsak, Xorazm Palasa chiqsangiz ham bo'ladi, Dekkan bozori chiqsangiz ham bo'ladi. Jaloliddin haykalini yonidan chiqasiz. Bu yanimiz Аэропортский, hurmatli obunachilar. И shu yerda toza дом da ikkinchi qavatda ikki xonali kvartira, 65 metr kvadrat bo'lgan евроремонт kvartira sotiladi. Zudlik bilan прямо mulk egadan to'g'ri kelib, o'zlaringiz savdolashib olaverasizlar. Qani, ketdik, bir chetdan ichon bilan tanishib o'tamiz. Gaz, свет, suvdan muammo yo'q, transport bo'yicha muammo yo'q, avtobus, taksi, Damas, hamma narsa yurib turibdi. Bu yerda maktab, bog'chadan ham hech qanday muammo yo'q. Bu yoqdan chiqsangiz облсуд, Xaratov, bu yonimiz Bellissimo. Bu yerlarni hamma bilsa kerak, центр i, Urganchning xalq markazi. Qani, ketdik, bir chetdan tanishib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, Xaratov ko'rinib turibdi. Chiqsangiz bank, kollej to'g'rida. Chapga ketsangiz hokimiyat, hamma biladi bu yerni. Shu дом larda, ya'ni shu дом, toza дом mi, ikkinchi qavat, eshigining o'ng taraf, 65 metr kvadrat, евроремонт. Hamma o'zi qulay. Прямо mulk egada, детский площадка larni ega, мусорка lar ham bor ekan. Парковка joylari ham markazida bo'lishi kerak. Строитель lar urib ketdilar, yana o'zi ko'chib kelib yashab o'tiribdilar. Подвал ni ega, bular подвал li joylar. Lekin birovlarniki. Podyezdimiz ham yana аккуратный. Ya'ni свет lar, gazlar полностью kelib turibdi. Зина larimiz ham keng. 1,5, 180, ikki odam bemalol sig'adi. Строитель lar uribdilar. Maramlar qilibdi, перила lar qilingan. Ya'ni shu yerda ikki xonadan har qavatda, ikkinchi qavat o'ng taraf. Qani, ketdik, ichki qismi bilan tanishamiz. Hurmatli obunachilar, ishlarimiz dam olishga ekan, bismillah deb kiramiz. Xudo xohlasa, обшивка etilgan санузел, oshxonamiz, спальный miz, zalimiz ekan. Xonalarimiz alohida alohida. Kiraverish yerimizning отдельный avtomatlar qo'yilgan har bir xonamiz uchun. Bu yerimizga umumanliklar qo'yilgan. Yaxshi zamonaviy kafellar qilingan. Bu yerimiz санузел. Bir chetdan tanishib o'tamiz, qani, ketdik. Gilamlar to'shalgan, обой larimiz ham мощный обой, eshiklarimiz MDF, narishik koronalar qo'yilgan. Bizning joyimiz katta. Kamiskimiz bo'lsa, kelishini holda bo'laveradi. Xohlasa jihozli, xohlasa jihozsiz sotiladi. Televizor uchun TV zonasi розетка lar tashalgan, konditsioner точка lari ham tashalgan. Панорамный oynalar qo'yilgan, подоконник lar qo'yilgan. Потолок imiz угол lari gipsokartondan shakl berib, ko'ppak yopishtirilgan, galogenlar qistirilgan. O'rtasi натяжной потолок. Lyustralarimiz ham qo'yilgan ekan. Xonamiz kichkina emas, hurmatli obunachilar. 4 metr, 6,5 metr, salkam 7 devadilar. Bu yerimiz yana oynalarimiz. Bu yerda mana центральный yo'l ko'rinib turibdi. Bank, kollej, Xaratov. Esa gap yo'q. Bu yerimiz yana полностью тёплый пол beriladi, hurmatli obunachilar. Ana разведка joyimiz. Galogenlar ham qistirilib turibdi. Bir sistemasini qo'yib bersak bo'ldi edi. Обой larimiz мощный. Bu yerimizning спальный joyimiz. Спальный miz ham katta. 4 4 ekan. Bu yerimiz ham mening garajni qarab turibdi, bu tarafi. Xonamiz katta. Garaj ход imiz. Bu yerimiz oshxonamiz. Bu yerda vazanni ikkab qo'yibdilar, просто yasagani yo'q. Kelib o'zlaringiz savdolashib olsangiz, полностью kafel bo'lgan, тёплый пол ni kollektorlari, fartuklar urilgan, полностью TV zonalar uchun разведка tashalgan. Hatto izolyatsiya pardalarini ham olib qo'yibdilar ekan. Kelishilgan holda oladi. Gaz plitalarimiz ham yangi, Ferri gaz счетчик lar полностью, kollektorlar, xohlasangiz qaytarib, xohlasangiz полностью o'chirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Har bir xonani berilgan bir sistemalasha o'g'ri joylarini ham taxlab qo'yibdilar. Isitish joylari ham taxlangan. Bu yerimiz yana erkatar yo'l turibdi bu yerdan. Kuzatib o'tamiz. Ikkinchi qavatda erkatoy детский больница. Центр, hurmatli obunachilar. Ulgurib qolinglar. Kelishilgan holda bo'ladi. Прямой mulk egadan. Gaz краник lar qo'yilib turibdi. Bu yerda kir mashinamiz, холодильник imiz ham bor. Hamma o'z tayyor кухня ni qo'yib, shu yerga bir gilam tashlab bersangiz, to'g'ri yashay olasiz bu yerda. Mana 100% yangi gilam tashalgan. Bu yerimizning санузел, сушилка lar ham bor hatto. Сушилка ham arzon emas. Bu ham теплый пол. Original xili unitazimiz, vannamiz, bu yerimizning kafeda o'rin bergan. Смеситель lar ham original, форточка lar, hatto elektron дымоход lar ham bor. Bu yerimiz royal original Ariston bor. Kir mashin точка larimiz ham bor, hurmatli obunachilar. Hamma joy qulay. Narxini keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, 500 million so'm deb turibdilar. Kelishamiz deydi. Прямой mulk egadan. Mulk egasi nomerini ham aytib o'taveramiz, hech qanday muammosi yo'q. 95 bilan 214 04 56. To'g'ri mulk egalaridan chiqavering, o'zingiz savdolashasiz. Kadastr hujjatini ega. To'g'ri notariusda pulingizni beraverasiz, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, keyingi roliklarda ko'rishguncha deymiz. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat e'tibor uchun.